O'zbekiston tarixida ilk marotaba shiddatli sumo janglari. Grand jamoalar ishtirokidagi futbol o'yinlari. Faqat insonlar emas, robotlar bosh sovrin uchun kurashadi. RoboSumo'da 12 ta jamoa Xitoydagi ta'lim ta'tiliga yo'llanma olish uchun. RoboFutboldagi 16 ta jamoa esa Turin Politexnika universitetiga kirish imtiyozi uchun maydonga tushadi. Kimning roboti ana shu imkoniyatlarni o'z egasiga sovg'a qiladi? Savollar javobi RoboCup 1-chi televizion tanlovida. Seshanba soat 17:30 da hamda takroran chorshanba 9:30 da. Tashkilotchi Innovatsion rivojlanish vazirligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi, bosh homiy Coca-Cola savdo belgisi.